assalomu alaykum bizni kuzatuvchilar bizning kanalimizga obuna bo'lishni unutmang agarda videolarimiz yoqqan bo'lsa like tugmasini bosing assalomu alaykum qadrli o'quvchilar mana bugun biz sizlar bilan yigirma ikkinchi darsimiz to'rtinchi qismiga yetib keldik yigirma ikkinchi darsimizn birinchi ikkinchi qismlarida yangi so'zlarni aytib o'tganligimim sababli to'rtinchi uchinchi to'rtinchi qismda to'g'ridan to'g'ri grammatik qoida yoki okay, um, ibrolarga o'tishga qaror qildik demak birinchi slaydimizda biz sizlar bilan ya'ni biror tarafga yoki biror joyga burilmoq degani bu ko'proq yo'l harakati holatida ko'proq ishlatiladi ushbu gapimiz shuning uchun ko'proq gaplarimiz ushbu ibora bo'yicha yo'l harakati bo'yicha bo'ladi demak birinchi gapimiz degori es degori degani chorraha ya'ni ne degani to'r degani kori desa yo'l ya'ni to'rtta yo'l tutashgan joy ya'ni degori deyishadi degoriy esa o'rincho'giro tosyo ya'ni chorrahadan o'ng tarafga buriling degani keyingi gapimiz tupar ya'ni to'g'ri borib shichong hokimiyat degani hokimiyat tomonga yoki hokimiyat tarafga burilishimiz kerak demak to'g'ri borib hokimiyat tarafga ge, burilishimiz kerak demak iro degan tarafga tomonga ge degan ma'noni berar chogoro hunjon demak yunjong maktab tarafga burilaylik demak tushunarli yunjongga aytyapti yunjong maktab tomonga yoki maktab tarafga burilaylik deyapti demak ushbu slaydimiz tushunarli keyingi slaydimizda esa suda ya'ni biror joyga biror narsani to'xtatmoqek odatda moshina avtobus taksi va hokazolar haqida gap ketyapti ushbu darsimizda shuning uchun biror joyga avtobus yoki moshinani to'xtatmoq ekan demak quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz chocha chayai anavi yer degani anavi yerga mashinani ozgina vaqtga chankan degani chankan yoziladi lekin koreylarni o'zi chang bodring degandagi y tovushini aytishadi mni o'rnida chankan щийa ya'ni u yerga anavi yerga mashinani ozgina vaqtga to'xtataylik deyapti keyingi gapimiz yakug apeo yakuga ape sevo chuseo ya'ni yakuga ape sevo chu yakuk degani dorixona degani edi ap oldi ya'ni dorixona oldiga to'xtab bering ya'ni to'xtab qo'ying degani o'zbekchasiga tarjima qilganimizda demak to'g'ridan to'g'ri doğru, hammasi so, o'zbek tiliga so, tushyapti keyingi gapimiz sunniy odi sunniy mehmon degani koreyada bu mijoz degan o'zbek tilida de, mijoz degan ma'noni beradi lekin mijoz degandan ko'ra mehmon desa sal madaniyatliroq ko'rinadi shuning uchun ular oshxonalar restoranlar yoki taksilarga o'tiradigan mijozlarga ham ular sonnim deyishadi ya'ni mehmon deyishadi mehmon qayerga to'xtab qo'yay chochoa yerga to'xtab qo'ying yoki anavi tarafga to'xtab qo'ying demak ushbu grammatik qoidamiz ham tushunarli bu o'zbek tiliga to'g'ridan to'g'ri tushganligi uchun hech qanday muammosiz tushunib oldinglar degan umiddamiz mana yani, qizil bilan belgilangan hamma grammatik kodlarimiz o'zbek tiliga to'g'ridan to'g'ri qizil bilan belgilab ko'rsatib qo'ydik demak tekstdi ko'rib o'tamiz ushbu slaydimizda 22. ikkinchi darsimizda o'tilgan grammatik qoida ibora va yangi so'zlar ishtirokidagi dialog bosh dialogni ko'rib chiqamiz demak dialogimizda uchta shaxs ishtirok etadi dialogimizda uchta shaxs ishtirok etar ekan eri yunjon va eri degan qahramonimiz va yunjon degan qahramonimiz va kisa ya'ni shafyorimiz haqida bo'ladi demak eri boshlayapti ishiganen <laughs> ishiga chapkiga idind bu paytda taksi ushlash qiyin bo'lishi mumkin nima qilamiz yunjon aytyapti klsay pinchaga isilji bories ko'ramiz bo'sh mashina bo'lishi mumkin er aytyaptiyana avtobusga chiqadigan joy anavi yerda bor ekan nima bo'lganda ham kutib turaylik jon aytyapti chi ya'ni anovi yerga moshina kelyapti ajoshin degani birga ketmoq deganiedi mingashmoq ya'ni birga bormoq avtomobil yoki velosiped yoki mototsikl haqida gap ketganda birga minish degani birga ketsak bo'ladimi shofyer aytyapti kisa 하이스타라피케 보라스스. 이리에 되겠다. 이리, 퐁촌동 이리. 사거리까지 가는데요. 야, 퐁촌동, 저, 니, 뭐 나무, 퐁촌동 사거리, 네거리 뭐, 이겨로, 함, 철학하되, 맥 퐁촌동 철라하시겠죠 보라스. 얼른, 티에 타세요. 앞에 손님도, 같은 방향으로, 가니까, 잘 됐어요. 됐다, 어떡하니까, 오트리랄 oldindagi mehmon ham a, birkhil, Demek, başqa, a, mjazham, bu, bir xil tomonga ketayotganligi yaxshi bo'ldi demak moshinani oldida boshqa mijoz bor shu mijoz ham bular bilan bir tarafga boryapti ekan demak yunjon aytyaptirahmat bizni pu chorrahasidan o'ng tarafga burilib chap tarafga burilib metro bekati oldiga tushirib qo'ysangiz bo'ladi demak tushunarli bo'ldi aziz o'quvchilar ushbu dialogimizni ovoz chiqarib o'qishinglarni tavsiya qilamizikkikki uch marotaba shunda talaffuzlar uchun yaxshi bo'ladi grammatik qoida ibrolarimiz esilarga keladi demak sizlarga uyga vazifa dialogni bir necha bora o'qish yangi so'zlarni yodlash ibora va grammatik qoidalarni yod olish va ular ishtirokida turli xil gaplar tuzish shunday shundaylarda yaxshi qoladi kimda qandaydir takliflar bo'lsa yoki biz tarafimizdan qo'yilgan xatoliklar bo'lsa kommentda qoldirishinglar mumkin biz albatta javob beramiz keyingi darslarda ko'rishguncha xayr sog' bo'ling omon bo'ling